Москвики, мамочка. Voy, bolam keldi. Aka! Qoching! Oyoqdagi aralashma, arvohcha. Bolam! Pul soatim ketdi-ku. Volida! Voy, bolajonim! E, Osh damlalaring. Obidga bironta ish buyurganini ko'rmay. Damini olsin. Mamuля, sizga tilla цепочка. Opamga pixli poltacha. Papulaga andadran terisidan telpakcha olib keldim. Rahmat, ukajonim, sen uchun jonimni ham berib yuboraman. O'g'lim, menga o'xshagan. Bekor aytasiz. Bolam o'zimga o'xshagan. Новостидая ночь. Yoqlari havosi boshqacha bo'ladi-da. Oqarib ketibsiz, sochlaringiz ham yarashgan. Mana tilla sirg'acha bilan stik shokoladchani sizga olib keldim, qoshiqcha. Uy, rahmat. Uy, meni hamma yaxshi ko'rar ekan-ku. Rossiyadan ertaroq kelsam bo'lmasmidi? Endi вообще ketmayman. To'rt to'daringga nag'lab. Soat 12 bo'ldi. Turib mollaringga qara. O'likda yotaverasanmi? Bir kelaman, menga o'xshamagan, sizga o'xshagan. Bir so'm pul topmaydi. G'irt bekor kasal. Alo, opajonim. Obid, meni pulim yo'q, pochchangni ham puli yo'q. Umuman, общий men seni tanimayman. Parvardacham. Ha, nima deysan, qora tappi? Oppa qinasiz deding-ku. Puling bor payt oppoqqin eding, patakchach. Bugun nari ko'chada Shahzod keldi ekan. Endi u oppoq. Ye, onasini yebsin, bildim. Bildim. Rossiyadan kelgan payting tezaging tilladan. Hamma jo'rang, hamma yaqining bo'lib qoladi. Puling qolmagandan keyin kuchukka ham kerak emas ekan senda. Shuncha pulga ikkita onajini og'amni hozir siyir bo'laydi ya. Bor pulingni chachmay, el boshman kalla.